Boya yarimtaga ishlaydi deganim, mana qani, hozir bitta заряд qilib qo'yaylikchi, sovib turibdi. Mana olyapti, mana shu. Mana выключатель o'chdi. Mana orqa qaytardik. Qo'lda yonsa, men nima, hozir telefon ham ushlab turibman, noqulay bo'lyapti-da menga. Qani? Agar qo'lda yonsa, hay, tavakkal. Agar yonmasa, telefon мешать qilyapti-da menga hozir. Mana. Mana gaz ko'tarishlari mana. Bemalol boyagi akaxonga shu videoni tashlang, boya ko'raman, bilaman deyotgandi mana. Amortizator pachka yangi. Qolganini ko'rasiz mana. Mana shu mototsikl mana. Arqa balon, oldi balon hammasini olib tashlayapman sizga.